Do'konimizga shunaqa необычный o'yinchog'imizni kelib qo'yganmiz. Bu doktorskiy naborimiz, ko'rishingiz mumkin. Buni o'zini zamoklari ham bor, tepasidan ochsanglar, o'zini ichida doktorskiy har xil narsalar chiqadi. Bolajonlar uchun juda ham qiziqarli bo'lgan. Bu narsalar taxtadan ishlangan, o'zini oynalari, har xil o'yinchoqlari bor. Keyin bu yerda ambar, ukol. Ichidan juda ham ko'p narsa chiqadi. O'zini bintlari ham bor. Ochkilari ham bor hattoki. Va bu yerda ismini yozib qo'yib, daftarcha qilib bo'yniga taqib olsa bo'ladi. O'zini ichidan ko'rishingiz mumkin, juda ham ko'p narsa chiqadi.